yoshlarımızga bilim berib tarbiyalayotgan, yana ana tilimizda bilim beradigan maktablar bo'lsa, o'quvchilarni texmo yetildirib qeliplashtirishda kitob va kitobxonning ahamiyatining zo'r ekanligi barchamizga ma'lumdir. Büyük mütefekkir olim shoir Yusuf Xasojid o'zining aziz kitob bu ulug'liq asosi ham kitoblar ko'p arabcha mutojikcha bizning tilda bu yolg'izlik o'zgacha deb ta'riflaganidek keyingi vaqtlarda nashriyat ko'kpisida kitoblarning ana tilimizda ko'plab nashr qilinishi nihoyatda xushlanarli ish bo'lmoqda. Abdullah Rozbaqov nomidagi 153 maktab gimnaziyasining Yusuf Xasojid nomidagi kitobxonasidami yosh avlod vakillarining kitob o'qish iqtidorini oshirish, qiziqtirish bo'yicha tarbiyalik ahamiyati zo'r faoliyatlar ko'plab o'tkazilmoqda. Bu qitimqi faoliyat Turan Universitetining ilmiy tadqiqotchisi, filologiya fanlarining nomzodi, Qozog'iston Yozuvchilar ittifoqining a'zosi Rahmatjon Yusupov to'plab nashrga tayyorlagan Miri nashriyat uyidan yo'riq kelgan Uyg'ur shoirlarining Turkiy xalqlar adabiyotidagi to'pisi nomli kitobni tanishtirish marosimiga bag'ishlandi. Yani bugünkü şu merasimde sebep olan bu kitabını tayyorlashdagi maqsad bu birinchidan bizning o'tmish tariximizda o'tgan ulug' mutafakkir shoirlarimizni shu Uyg'ur adabiyotida qo'shgan to'pisini, uni qo'shimcha yana Turkiy xalqlar adabiyotida qo'shgan to'pisini bir ahamiyatini atab o'tish. Haqiqatan endi Uyg'urlarning tarixida ko'p sahifalar bor. Şu sahifalarning biri mana shu 17-18 asrlardagi bizning tarix vaqtimizda qurilgan Yarkat xonligi davridagi shu madaniyat, tarix, shunga qo'shib yana shu adabiyot. Bu Yarkat xonligi davridagi adabiyot birinchi shu eng ilg'or yirik vakillaridan biri Xirqiti Muqtar. Shu Xirqitining ya'ni Hirqati deymiz. Shuning ijodiyatidan boshlanadi. U endi u Hirqatining ijodiyati bilan men o'zim shaxsan shug'ullangan, uni to'liq kitobni chiqargandim. Mush to'plamga shu Xirqatidan boshlaganlikdan birinchi sahifasi shu Xirqatiniki ijodiyatini qo'shdim. Buni qo'shib yana shu Nizari deymiz 19-asr, Turdag'eribi, uni Zalili, Nabati, Kerak davrini olsa Seyit Muhammad Qashila, Abduxoliq Uyg'ur, Tavfiq Shavqi deymiz. Mush kitobda 18 avtorning ijodiyati kiritilgan. Bugünkü bunu o'tkazayotgan ishchilarimiz filologlarning nomzodi Rahmatjon Yusupovning tashabbusi bilan chiqarilgan Uyg'ur shoirlarining Turkiy xalq adabiyotidagi to'pisi nomli kitobining ko'rgazmasini Rahmatjon Yusupovning ijodiy faoliyatiga utuqlantirib, kelajakda shu shoir yozuvchilarning asarlarini to'liq nashr qilib o'quvchilarga taqdim qilmoqchi degan taklif etmoqchi bo'lardim. Mazkur kitobda Turkiy xalqlar madaniyatining taraqqiyotiga salmoqli to'ppisini qo'shgan Uyg'ur klassik shoirlarining ijodiyati o'rin olgan. Doirasi muhim. Kitob Qozog'istonlik, Qirg'izistonlik, O'zbekistonlik Uyg'urshunos olimlarining o'z vaqtida ayni shu Uyg'ur adabiyoti namoyandalarining hayoti va ijodiyati haqida yozgan tadqiqotlari asosida tuzilgan. Ushbu kitobning nashr qilinishiga hamda tanishtirish marosimini tashkillashtirishda ots etishgan Turkiy xalqlar Turan dunyosi madaniyat fondi, uyushtiruvchilar Qozog'iston Uyg'urlarining Cumhuriyetlik Uyg'ur etno-madaniyat markazi, Abdullah Rozbaqov nomidagi 153 maktab gimnaziyasi kelgan barcha ziyoli ahliga, ustozlar va o'quvchilarga tarbiyalik ahamiyati zo'r faoliyatni o'rinlashtirib berdi. Mazkur marosimga qadam tashrif qilgan ziyolilar olimlar bo'lsa, ko'pchilik bilan kitob haqida o'z o'y-fikrlarini bo'lishdi. Angliyaning milliy shoiri atalgan, ya'ni ingliz shoiri, yozuvchi, dramaturg William Shakespeare kitob menga taxtdanmi qimmat deb yozganidek, mazkur nashr qilingan kitobmi bizning bebaho g'aznimiz bo'lib qolg'isi. Umid bilan o'qib, g'alaba bilan yopilgan kitoblarning eng yaxshisidir deganidek, bu kitob yosh avlodlarga bebaho miros bo'lib, qalbida mangu saqlangusi. Yoshlar teлеканалы